Alaykum. Ha, aka? Mobilografmisiz deyman-da. Nima qayerdan bildingiz, aka? Mana ishingizga yozib qo'yibdi, mobilograf deb. Hozir nima qilish kerak endi? Mana bu lampani ko'rganmisiz? Yo'q, lekin nima ekan? Mobilograflarniki ko'ryapsizmi? Siz mobilograf bo'lib turib, mana shu lampani ko'rmayapsiz. Agar haqiqatdan siz mobilograf bo'lsangiz, mana shu videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, mana shu lampani полностью обзор ini qilib beramiz. Sim-sim ochil. Ko'rayotganingizdek, haqiqatdan lampani мощный olib kelganmiz, o'rtoqlar. Nima deyapti? Yorug'ligini qaranglar. Eng zo'r tomoni беспроводной, shtativlarga qotirsanglar bo'ladi yoki ko'chada съёмка oladiganlar, mashina sohasida bo'lasizlarmi, o'zi umuman blogerlar bitta olib qo'yadigan bo'lsanglar, ya'ni o'rtoqlar, haqiqatdan effektli lampani zo'ri. Xullas, o'rtoqlar, mana ko'ryapsizlarmi, лапка larini bemalol yorug'ligini o'zingiz uchun регулировка qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Undan tashqari, bu narsani agar xalaqit qiladigan bo'lsa, olib tashlanglar ham bo'ladi. Ranglarini qaranglar, nima deyapti, mana buni qaranglar. Xohlagan ranginglarga qo'yasizlar. Undan tashqari, o'rtoqlar, soslari bor, qizilni o'chirib yoqsanglar bo'ladi. Xohlagan rangga qo'yib turib, maza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Xullas, O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Bilaman, bu lampa sizga aniq kerak bo'lyapti. Agar mabodo kerak bo'lsa, Apple Box kelsangiz, чётко narxlarda qilib beramiz.